Hammaga salom. Oldingi video roliklarimizdan birida biz 5 ta mantiqiy savollar va ularning javoblari haqida aytib o'tgan edik. Bugun ham biz sizlarga yana 5 ta mantiqiy savollarni tayyorlab qo'ydik. Demak, yaxshilab joylashib oling. Siz bilan Hozir buni tekshiramiz. Demak, savolning javobi mana bu birinchi turgan shakl. Nima uchun deb so'rashingiz aniq. Avvaliga siz bu figuralar orasida qay biri boshqalardan farq qilishini qidirgan bo'lsangiz kerak. Lekin ahamiyat bersangiz, hamma shakllar bir-biridan farq qiladi. Misol uchun, ikkinchi turgan to'rtburchak shaklning xoshiyasi yo'q. Uchinchi shakl aylana, to'rtinchi shakl yashil rangda va beshinchi shakl hammasidan kichkina. Faqatgina birinchi shakl eng to'g'ri va u boshqa shakllardan yaqqol to'g'riligi bilan farq qiladi. Bir odam binoning 17-qavatida yashar ekan. U liftda o'zining qavatiga faqatgina yomg'ir yog'ganda yoki yonida kimdir bo'lganda chiqadi. Agar havo yaxshi bo'lsa va uning yonida hech kim bo'lmasa, u faqat 9-qavatgacha chiqib, qolgan qavatlarni esa zinalardan chiqar ekan. Savol: nega bu odam bunday qiladi? Bu odamning bo'yi juda ham past ekan. U liftning 17-qavat tugmasini bosa olmaydi. Faqatgina 9-qavat tugmasiga bo'yi yetar ekan. Yomg'ir yog'ganda u qo'lidagi soyaboni bilan tugmani bosadi. Agar yonida kimdir bo'lsa, u o'sha odamdan tugmani bosishni iltimos qilar ekan. Bir odam kichkina shaharchaga kelib qoladi va soch-soqolini tartibga solish niyati bilan sartaroshxonaga boradi. Shaharda faqatgina 2 ta yonma-yon turgan sartaroshxonalar bor ekan. Sartaroshxonalarning birida soch-soqoli yaxshi olinmagan sartarosh o'tirgan ekan. Ikkinchisida esa soch-soqollari yaxshi va chiroyli olingan sartarosh o'tirgan ekan. Demak, sochini oldirmoqchi bo'lgan kishi birinchi sartaroshxonada o'zining sochini oldiradi. Savol: nima uchun u birinchi sartaroshxonani tanladi? U kishi bu vaziyatda o'ylab qarasa, shaharda bor yo'g'i 2 tagina sartaroshxona bor ekan. Bundan kelib chiqqan holda sartaroshlar bir-biriga sochini oldirgan. Shundan ko'rinib turibdiki, soch-soqoli yaxshi olingan sartaroshni birinchi sartarosh olgan va shuning uchun u birinchi sartaroshni tanladi. Demak, diqqatlik bilan rasmga qarab savollarimizga javob toping. Birinchi savol: baklarning qaysi biri birinchi to'ladi? Ikkinchi savol: qaysi bak birinchi bo'lib yarimigacha to'ladi? 3-chi savol: baklarning qaysi biri oxirgi bo'lib to'ladi? Oxirgacha birinchi bo'lib 3-chi va 4-chi baklar to'lar ekan. Birinchi bo'lib yarimigacha 3-chi bak to'ladi. Hamma baklar tepasi ochiqligini hisobga olganda, oxirgi to'lgan baklar 3-chi va 4-chi baklar bo'lib chiqar ekan. Chunki baklar to'lgandan keyin suv ulardan oqib ketishni boshlaydi. 1-chi va 2-chi baklar esa umuman to'lmas ekan. Bu mantiqiy savolni Microsoft kompaniyasi yangi suhbatdan o'tayotgan ishchilarga berar ekan. Faraz qiling, siz daryo oldida turibsiz va sizda 5 litr hamda 3 litr chelaklaringiz bor. Sizdan faqat 4 litr suv olib kelishni iltimos qilishdi. Savol: qanday qilib siz 4 litr suvni o'lchab olishingiz mumkin? Demak, biz 5 litrli chelakni to'ldirib, undagi suvni 3 litrli chelakka quyishimiz kerak bo'ladi. 3 litrli chelakni bo'shatamiz va katta chelakdagi suvni shu chelakka quyamiz. Ya'ni 5 litrli chelakni to'ldirib, undagi suvni kichkina chelakka quyamiz.
U kichkina chelakda 2 litr bor edi va unga biz faqat 1 litr qo'ydik. Mana shunda bizga kerak bo'lgan 4 litr suv 5 litrli chelakning ichida qoladi. Qancha savolga to'g'ri javob berdingiz? Buni albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. To'g'ri javoblaringiz agar 3 tadan ko'proq bo'lsa, qo'rqmasdan like bosavering va biz oramizda qancha bilimdorlar borligini aniqlay olamiz. Do'stlaringiz bilan bu savollarni bo'lishni unutmang. Ular ham o'zlarini sinab ko'rishsin. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, do'stlaringiz bilan bu videoni bo'lishing, like bosing, dislike bosing, kommentariya yozing. Xullas, sizlar bilan UZFAKT. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.